Assalomu alaykum, Intimoqda xabarlarning kechki soni va uni sizlar bilan men Hurmatay Nurmatova tanishtiraman. Avval bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Pochta maktablarini ta'mirlash ishlariga ota-onalardan pul yig'ila boshladi. Ko'p yubileyli baldar bo'lgan bo'lsa, ulardan to'liq olinmaydi. Chet o'lkadagi oliy o'quv yurtlariga ajratilgan kvota Qirg'izistonda teng bo'lishtirilmayapti. Martda o'zgartirilgan yordam puli qonuni aholining sharoitiga to'g'ri kelmaydi. Eng ushlarda izombat oshingilga qalaytili, izam nafqasin qiladi. Batkenning chegaraga yaqin qishloqlaridagi aholini ko'chirish kerak. Endi saqlashini 300 metrdan bo'lsin deb to'xtatib qo'ydi. O'shadan to'xtatib turadi. Bugun o'lkaning ko'p hududlarida kuchli yog'ingarchilik bo'ldi. Hozircha sel bo'lgani to'g'risida Favqulodda holatlar ministrligiga bildiruv tushmagan. Biroq O'sh shahrida yomg'ir suvlari ariqlardan toshib avtomashina yo'llarini qopladi. Bunday holatlar avvallari ham bo'lgan. Favqulodda holatlar ministrligining mutaxassislari bunga shahardagi ariqlarning torligi sababligini aytishdi. Ma'lumotga ko'ra, O'shning ayrim ko'chalarida ariqlarning chuqurligi bir qarishga ham yetmaydi. Natijada yomg'ir ko'p yoqqan vaqtlarda ko'chalarni suv qoplaydi. Ta'kidlab o'tsak, Favqulodda holatlar ministrligi 16-19 may kunlari kuchli yomg'ir yog'ishi to'g'risida ogohlantirishgan. Chet davlatlarning o'quv yurtlariga bo'lingan kvota o'lkada bir xil taqsimlanmayapti. Bu Jo'g'org'i Kengashning bugungi yig'inida aytilib, Fan va Ma'rif ministrligining ishiga ayrim xalq vakillari qanoatlanishmadi. Sababi bu yilgi o'quv yiliga Vengriyaga bo'lgan 25 o'ringa yuqori mansabda ishlagan amaldorlarning farzandlari o'tib qolgan 100 ga yaqin o'quvchining hujjatlari noma'lum sabab bilan o'lkaga jo'natilgan emas. Buni ministrlik inkor qilib, chet davlatidan kelgan bepul o'rinlar bo'lishda hech qanday muammo yo'q deyishdi. Bu yil yangi o'quv yiliga 5 davlatdan chaqiruv tushgan. Joriy o'quv yili uchun Vengriya mamlakatidan berilgan 25 kvota xalq vakillarining tanqidiga sabab bo'ldi. Sababi tanlov vaqtida ariza bergan yuzlab bolalarning hujjatlari o'rniga amaldorlar farzandlarining ismlari yuborilgan. Bu borada deputat Janaraqayev bildirib, Fan va Ma'rif ministrligining ishiga norozi. Sababi ijtimoiy kam ta'minlangan, lekin bilim olishni xohlaganlarning imkoni cheklangan. Mendagi ma'lumot bo'yicha Vengriyaga o'quvga bilim berүү ministrining stat qatchisining qizi, Ufulla ministrlikning bo'lim boshchisining qizi, Jo'g'org'i Kengashning deputatining qizi, kerak bo'lsa ayrim aylok boshchilarining baldarına çeyin tizmege girip kalğanı bu abdan tavuşmaktı. Mına taza qo'mdu biz qantip qurib atqanımızdan dalili uşul. Hazır bilim berүү ministrliğinin saytına girsеңіздер, tizme Vengriyaga o'quwga jiberilganlarning, sunuştagandardın tizmesi saytda жоқ. Aytilgan so'zlarni mazkur ministrlik inkor etib, Vengriyadan berilgan o'rinlarga javobat va o'sh obaslardan ham bitiruvchilar olinganligini aytishdi. Unga jami 118 nafar bitiruvchining arizasi kelib, tanlovda ularning o'qish vaqtidagi muvaffaqiyatlari va chet tilini bilishiga e'tibor qaratildi. Buning uchun ministrlik saytida oldindan ma'lumot berilib, tanlov mustaqil tahlilchilar tomonidan o'tkazilgan. Vengriyaga misoli 2 turdan ekzamen o'tib, birinchi turdu bilim berүү жана ilm ministrligi o'tkөргөн. Буга атайын комиссия түзүлгөн. Комиссиянын ичине жарандык коомдон дагы өкүлдөрү кирген. Joriy yilda 5 davlat Qirg'iziston bitiruvchilari uchun bepul bilim olishga kvota ajratgan. Eng ko'p 400 o'rin Rossiyadan berilib, tanlovdan o'tganlar istagan oliygohda bilim olsa bo'ladi. Buning uchun Ma'rif ministrligining internetdagi sahifasidan ma'lumotlarni olib, o'quvchi shartlari bilan tanishish kerak. Tahlilchilarning so'zlariga ko'ra, o'rinlar Qirg'iziston bitiruvchilari uchun oz bo'lganligi sabab olis hududlardagilar qolib, amaldorlarning farzandlari foydalanishmoqda. Студенттерди тандаган учурда дагы ошол жанагы чиновниктердин таасир көрсөтүү мүмкүнчүлүгүн чектеп, өзүнчө бир көз каранды эмес бир комиссия түзүш керек дагы. Ал жана жалпы республикалык тестирлөө сыяктуу ошол кандайдыр бир чиновниктердин таасирине бир кирбей тургандай болуш керек деп эсептейм. Imanqulov abituriyentlar chet davlatga o'qish uchun borayotganda Ma'rif ministrligi davlat manfaatini ham e'tiborga olishi kerak deydi. Tanlov ochiq o'tishni va o'quvchi tanlagan kasbi bo'yicha oldindan tayyorlab, yo'nalish berish kerakligini ham qo'shimcha qildi. Buning uchun tegishli tarmoqlar o'quvchilarni bepul to'garaklarda o'qishi uchun ham imkon yaratish kerak. Анан Американын окуу системасы кандай? Аларда мисалы үчүн
bir семестрде болгону 4 эле сабак алат да. Бизде Кыргызстанда билесиңер да, университетте жарым жылда bir 12 saat 20 sabakka чейин алышат. Баягы кереги жок сабактар аябай көп да. Joriy yilda Xitoy davlati ham qirg'izistonlik abituriyentlarni davlat hisobidan o'qitib, hukumat stipendiya to'lab berishni va'da qilmoqda. Unda o'quvchining til bilishi va maktabda olgan bali e'tiborga olinadi. Buning barchasi ularning talabi bo'lib, bilim berish ministrligi aralashmaydi. Lekin tahlilchilar, xodimlar barchasini haqqoniy bajarish kerakligini ta'kidlashadi. Sababi mamlakat bo'yicha joriy yilda 60 mingdan ortiq o'quvchi maktabni tamomlaydi. Majnun Ulug'bek, Gulzara Baqayeva, Azamat Imanov, Intimaq, Bishkek. Ta'lim mavzusini davom ettiramiz. Chet davlatlardagi o'quv yurtlarida qanday o'qisa bo'ladi va bu yil Qirg'iziston uchun byudjet asosida bilim olishga qancha o'rin berildi? Batafsil navbatdagi infografikada tanishasiz. Qirg'izistonlik abituriyentlar 3 yo'l менен chet өлкөдөгү жогорку окуу жайга тапшыра алышат. Чет өлкөдөгү жошторго тапшыруу боюнча уюмдардын кеп кеңештери аркылуу Кыргызстан жана чет өлкөдөгү мамлекеттик жогорку окуу жайлар менен түзүлгөн келишимдин негизинде жана өз күчү менен тапшыруу. Кыргызстандык абитуриенттерге чет жерде окууга кеңеш берип, жол көрсөткөн бир нече уюмдар бар. Алар 2000-жылдан бери активдүү иштешет. Мамлекеттер аралык макулдашууларга келсек, Кыргызстандык абитуриенттер Орусия, Түркия, Белоруссия, Казакстан, Кытай, Венгрия жана Тажикстанда бюджеттик негизде билим ала алышат. Быйылкы жылы бул макулдашуулар боюнча Кыргызстанга жалпы 488 квота берилген. Анын 400-ü Орусиядан, 5 орун Казакстандан, 10 орун Белоруссиядан. Кытай болсо 23 квота бөлгөн. Быйыл Венгриядан жана Тажикстандан биринчи жолу 25 бүтүрүүчүгө бюджеттик негизде билим алууга мүмкүндүк берилди. Эскертүү, бул квоталардын айрымдары бакалавр, магистратура, докторантура жана тажрыйба алмашууга каралган. Ал эми чет өлкөгө өз алдынча окууга тапшырууну каалагандарга эч ким жол көрсөтпөйт. Бирок азыр интернет аларга чоң жардамчы боло алат. Учурда стипендиялык, тажрыйба алмашуу программалары аябагандай көп. Чет өлкөлүк окуу жайларга тапшыруу үчүн абитуриент эң биринчи кезекте чет тилин, көп учурда англис тилин билиши жана аттестатында жакшы баалар болушу шарт. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы мааниге ээ эмес. O'shda maktabni ta'mirlashga ota-onalardan pul yig'ila boshladi. Bunga davlatdan maktablarni ta'miriga oz mablag' ajratilgani sabab bo'lmoqda. Buni ma'lum qilgan shahar bilim berish boshqarmasi ota-onalarni yordam berishga chaqirdi. O'shdagi 56 maktabning ta'miriga 107 ming so'm sarflanadigan bo'lsa, bu yil 6 million so'm ajratilgan. Shu sababli ta'mirlash ishlari uchun deb ota-onalardan 300 so'mdan 600 so'mgacha pul yig'ila boshladi. Unda kam ta'minlangan va ko'p farzandli oilalar qiynalib qolmaydimi? Muxbirimiz lavhasida so'z bo'ladi. O'shdagi 50-sonli Payiz Nishanov nomidagi maktab o'quvchilari maktab ta'miri uchun 150 so'mdan to'play boshlashdi. Sababi shahar g'aznasi va davlat byudjetidan ajratilgan mablag' ta'mirlash ishlariga yetmaydi. Shuning uchun bu yilda maktab zaruriyatlari ota-onalardan to'plangan mablag' hisobidan hal etiladi. O'tgan yillarda ta'mirlash ishlari uchun mablag' yashirin tarzda to'plansa, endi bunga qonun ruxsat berdi. Шарттык билим берүү башкармалары тарабынан бөлүнгөн акча бүгүнкү күндө ошол краска, ошол щеткасы менен ушундай багытта бөлүнүп берилет. Бүгүнкү күндө бирок ошол жасалган ар бир каанага жетпейт. Быйылкы жылы бир окуучудан ошол 100 сом, 150 сомдун тегерегинде эле. Анчалык көп суммада жок. Эгерде баягы толук жетим, жарым жетим, көп үй бүлөлүү балдар болгон болсо, алардан толук алынбайт. Мамлекет берген акча жетишпегендиктен ата-энелердин камкордугуна, акчасына муктажбыз да. Муктаждыктан ушул ата-энелерден акча топтогонго мажбур болобуз. Бүгүнкү күндө ошол мына ата-энелердин жардамы менен акылдуу доскалар коюлду, кааналарга компьютерлер алынды. Ошо ата-энелердин жардамы менен мектеп кааналар жабдылып атат да. Ta'mirlash uchun pul to'planishini ayrim ota-onalar to'g'ri qabul qilsa, ayrimlari bunga norozi. Sababi bir oilada 4-5 bola maktabga borganlari ham bor. Shu sabab yangi qaror ularga qiyinchiliklarni yuzaga keltiradi, deyishadi shahar yashovchilari. Менин оюм балдарга ремонтко чогулткан акча туура эле көз караштамын. Эмне дегенде ар бир ата-эне бала үчүн бардыгына даяр болуш керек. Бирок мен негизи каршымын. Bir үйдө 4төн балдары барлар бар, 5тен балдары барлар бар. Мен эле тааныгандардан 6-7 балалуулар ошентип кыйналып чогулта албайт да, бир баласын эле канча кетип калат. Анан эми байларга, чөнтөгүндө капчыгы толоолорго ал эчтеке эмес да. Анан
мындай жалпылап айтканда мен каршымын да ошогачы. Osh shahar bilim berish boshqarmasi ota-onalar maktab ta'miri uchun yordam berishiga qarshi emas. Sababi davlatdan bunga oz mablag' ajratilgani. Bu yilda shahar g'aznasidan 6 million so'm, davlat budjetidan esa 5,5 million so'm ajratilib, bu 56 maktabga yetmaydi. Атайын ремонтқа да бөлінген 6 миллион бұл барлық мектептерге жетпейді, бір 55 мектепке жетпейді. Бұл биылғы жылы бір 10-дан ашық мектепке ғана қайсы бір мәнелі іштерін, ең зарыл мәнелі іштерін оңдауына бөліп беріледі. Қамқоршылар кеңеші, ата-енелердің комитеті өздері чечіп тұрып, ата-енелер өзара сөйлесіп тұрып, ана мектепке жардам берейлі де өздері жинап отқан болса, мен бұған разышылық білдірем, жақсы. Eslatib o'tsak, Osh shahrida 56 maktabda 54 ming o'quvchi bilim oladi. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, shahar maktablarida maktabni ta'mirlash uchun ota-onalardan 300 so'mdan 600 so'mgacha to'planmoqda ekan. Majina Ulug'bek qizi Gulzada Tursunboyeva, Baxtiyor Aslbek o'g'li, Intimaq. Prezidentlikka nomzodlar Qirg'iz testdan o'tadi. Markaziy saylov komissiyasining raisasi Nurjan Shayldibekova nomzodlardan imtihon olish tizimi eskirganini, shu sababli davlat tili bo'yicha imtihonni Qirg'iz test sistemasi orqali olishni qo'llashini bildirdi. Markaziy saylov komissiyasi a'zosi Gulnara Jo'rabayeva prezidentlikka nomzodlar Qirg'iz test orqali tanlovdan o'tsa, saylovchilar tanlovni bevosita efir orqali ko'ra olmay qolishini qo'shimcha qildi. 17-mayda Jo'g'org'i Kengash prezidentini va Jo'g'org'i Kengash deputatlarini saylash to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonunga taklif qilingan o'zgartirishlarni muhokama qilib, ikkinchi o'qishda ovoz berishga jo'natishgan. Unga ko'ra 15-oktyabrda saylov belgilangan. Martda o'zgartirilgan yordam puli qonuni aholi sharoitiga to'g'ri kelmaydi. Bunga noroziliklarni qoraxo'jaliklar bildirishdi. Ularning so'zlariga ko'ra, qo'shimcha kiritilgan bir punkt ko'pchilikni yordam pulsiz qoldirdi. Sababi xususiy tadbirkorlik bo'yicha ma'lumot berilsa, yer ulushi bilan avtomashinasi borlar yordam puli ola olmaydi. Natijada ko'p bolalilar puldan qiynalib, turmushi og'irlashadi. Qoraxo'jaliklarning noroziliklari bo'yicha navbatdagi lavhada tanishasiz. Qorag'ulja rayoni yashovchisi Juparqan Sulaymonova 3 yildan beri 4 farzandiga yordam puli olish uchun hujjat tayyorlab kelmoqda. Lekin unga ijtimoiy jamg'armadan rozilik berilmagan. Sababi Sulaymonovaning qaynota va qaynonasi davlatdan nafaqa oladi. Shu sabab oilaviy daromad nafaqa bilan to'liqlanadi degan asos bilan yordam puli olishga ruxsat yo'qligini aytadi. Pasayasi chiqmaydi. Men ikki pensionerni qarab o'tiram. Qaynem aqcha bersa, qaynem aqchasini qarab o'tirishim kerak. Qaynatam bersa, qaynatam aqchasini qarashim kerak. Men sirtdan ishiklab kelayin desam, baldarim kim qaraydi? Juparqan Sulaymonova kabi farzandlarga yordam puli ola olmagan 100 ga yaqin fuqaro bor. Ular ham davlat tomonidan chiqarilgan qaror asosida yordam pulidan mahrum bo'lishgan. Sababi qonunga qo'shimcha qilingan punktda soliq xizmati tomonidan tadbirkorlik bo'yicha ma'lumot tekshirilishi kerak. Unda quyidagi talablar aniqlansa, fuqaro yordam puli ola olmaydi. Ota-onasi bilan birga yashaganlarning nafaqasi 1500 so'mdan yuqori bo'lsa, yer ulushlari bo'yicha hujjat qo'shilsa, 1995-yildan keyin chiqarilgan avtomashinasi bo'lsa, shuningdek banklardan kredit olgani vaqtda. Bu kabi to'lqinlovlardan keyin doimiy ish o'rni yo'q ota-onalar qiynalishganligini aytishadi. Shu sabab yordam puli bo'yicha qonunni xalq vakillari ko'p farzandli oilalarning yashash sharoitiga qarab o'zgartirishsa deb umid qilishadi. Жайдың күні кішіне стройкада іштейді көй, манан қыштың күні тақырылы нөлбіз да, шуды тұрабыз. Ашы 6 баланың бағышы қиын болып өтады. Кішіне өкімет шуға бізге оқшауындыға жардам қылса дедім міне. Rayon ijtimoiy rivojlanish boshqarmasi esa tadbirkorlik bo'yicha ma'lumot aniqlanishi bilan chinakam yordam pulga muhtojlar aniqlanayotganligini bildirdi. Ya'ni yashovchilar yordam puli olish vaqtida to'plangan hujjatlarni avval qishloq hukumatida tuzilgan komissiyadan o'tkazadi. Keyin esa ijtimoiy rivojlanish boshqarmasi barchasini diqqat bilan tekshirib chiqib, shuning asosida yordam puli beriladi. Andan keyin rayon bo'yicha hozir пособияның наразычылыгы жок эмес, көп. Себеби деген машинасы туруп, менин машинам эмес деп эле док кылгандары бар. Ата-энеси менен чогуу туруп жашап туруп, чарба китепте бирге болсо дагы менин окаташым бөлөк деп эле док кылгандар бар. Эми ушулар да мыйзамга баш ийгенде каалайт элем, мыйзамдын аткаруусун каалайт. Ta'kidlab o'tsak, yer ulushi bor, lekin davlatdan qarzi yo'qlarga yordam puli olishga imkon tuzilmoqda. Buning uchun fuqarolar ijtimoiy jamg'armadan va Ayilbankdan ma'lumotnomalarni soliq xizmatiga topshirish kerak. Hozirda rayon bo'yicha 2600 dan ortiq fuqaro yordam puli olsa, kuniga 100 oila hujjat tayyorlaydi. Yordam puli bo'yicha qonunga tadbirkorlik haqidagi punkt qo'shish dekabr oyida qo'lga olinib, 30-martda kuchga kirgan.
Madina Ulug'bek qizi, Nurjamol Barg'iboyeva, Azam Buzrikov, Intimaq. Batkenning chegara hududidagi Cho'ngtala qishlog'ida 2013-yili 136 oilaga yer uchastkasi berilgan. Bugungi kunda ularning yarmini ko'chirish kerak. Sababi talablarga javob bermay chegaraga 300 metr yaqin joylashgan. Biroq ko'chib chiqish kerak bo'lgan 50 oilaga boshqa joydan yer berilmayapti. Ko'chib chiqishga uyi yo'q, uy qurishga yer yo'q aholi bugun kelgan Markaziy Osiyodagi kambag'allikni kamaytirish loyihasining tashabbuskor guruhiga ariza bilan murojaat qilishdi. Бұл мен жерде мына айтты налогты төп жылға ілеп. Мына биылғы жылдың есебінен. Murat Xushmatov Tojikiston bilan chegaradosh To'rtko'l qishloq hukumatining Cho'ngtala qishlog'i yashovchisi. 2013-yili u katta o'g'liga chegaraga yaqin joydan yer olgan. O'tgan yili o'sha yerga 5 xonali uy qura boshlagan. Hozir qurilishning 90% bitib qolganda qurilish to'xtatiladi deb talab qo'yildi. Sababi Murat Xushmatovning uyi chegaraga 300 metr yetmasin degan talabga javob bermaydi. Endi saqlashini 300 metrden olsun deb to'xtatib qo'ydi. O'sha men to'xtab turadi. Ras bu yerda yashab o'tiramiz, boshqa joyga uy berish kerak. Ana u yerda boshqadan uy solib ko'chib chiqib ketish kerak. Mazkur hudud aniqlanmaganligi sababli 2008-yili Qirg'iziston-Tojikiston orasida shartnoma tuzilgan. Qabul qilingan hujjatga ko'ra chegaradan 300 metr oraliqdagina yer berilishi kerak. Biroq 2013-yili chegarani sim bilan emas, el bilan to'samiz degan maqsadda 27 gektar yer transformatsiya qilinib, 136 oilaga bo'lib berilgan. Hozirda ularning 50 ko'chirilishi kerak. Uning ichidan 11 istiqomat qiladi. 10 esa qurilishni to'xtatib turishibdi. Shunday bo'lsa ham yashovchilarga ko'chib chiqish uchun boshqa hududdan yer uchastkalari berilmagan. Hukumatga qarasak, boshqa yerda uy bere turgan yer yo'q-da bizda. Endi bo'lgan yer shu yer. Endi boshqa uy yer bo'lsa, pожалуйста, o'rnina berayinsa, uy joy bere turgan yer yo'q-da. Bu joydigan joyga mumkin emas ekan, moratoriy jarlab qo'ydi. O'shaning turamiz. Менчигинде жер участкалар бар болсо, аларга же ошондой равноценный жер участок бериш керек, же денежный компенсация төлөп бериш керек. Uyini bitirib yoki qurilish boshlab olib, endi arosatda qolganlar qayerga murojaat qilishini bilishmaydi. Faqatgina mahalliy hukumat vakillariga masalani hal qilib berish iltimosinigina qo'yishgan. Shu sababli chegaradagi hududlarda ish olib borayotgan kambag'allikni kamaytirish loyihasi huquqiy tomondan yordam berishmoqda. Buning uchun maslahat beruvchi yuristlar jalb qilindi. Qurch көйгөйлөр боюнча жыйындарды өткөзүп, ошол элдин айылдын тургундарына түшүндүрүп беребиз да. Түшүндүрүп, кеңеш беребиз. Андан тышкары биздин пара юристтер бар, ар бир айылда. Vaziyat bilan tanishib chiqqan huquq himoyachilari aholi va mahalliy hukumatga maslahat berib, holatdan chiqish yo'llarini ko'rsatishdi. Shu asosda yerni bo'shatish talabini qo'yayotganlar yaqin kunlarda hukumat vakillariga murojaat qilish arafasida. Eslatib o'tsak, kambag'allikni kamaytirish loyihasi 2015-yili boshlanib, 2018-yilning iyun oyigacha davom etadi. Bepul yuridik maslahatlar chegaradagi 13 qishloqda har 3 oyda o'tkaziladi. Shu bilan birga bepul huquqiy maslahatlar Tojikistonning 7 qishlog'ida o'tkazilmoqda. Siz xabarlar axborot dasturini tomosha qilyapsiz, uning qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'taman. Qirg'izistonliklar Eyfel minorasini Parijga bormasdan ko'rsa bo'ladi. Parijda ko'rib, suxtanchiman misol. O'lkada oilaviy shifokorlarning ishi ko'p, biroq maoshi oz. Shu sababli yosh kadrlarning soni keskin ozaygan. Потому что биздин айлык маянабыз аябай аз. O'shda onalar kuni nishonlandi. Fransiya ramzi bo'lgan Eyfel minorasini endi axsida ham ko'rsa bo'ladi. U Irinjit qishlog'ining markaziga o'rnatilib, balandligi 12 metrni tashkil qiladi. Parijdagi minoraning hajmidan 25 marta kichik bo'lgani bilan qishloqqa o'zgacha ko'rk bergan. Eyfelni mahalliy hukumat emas, 20 yillik uchrashuvga yig'ilgan sinfdoshlar o'rnatishgan. Tashabbusni o'zlari ko'tarib, taklif qishloq aholisi tomonidan qo'llov topgan. Mazkur minorani bizning ijodiy guruh birinchilardan bo'lib ko'rib keldi. 19-asrda qurilgan Eyfel minorasi endi Axs rayonining Irinjit qishlog'iga qurildi. Uning farqi Parijda qurilgan minoradan 25 barobar kichkina bo'lib, balandligi 12 metrni tashkil qilsa, eni 6 metrga. Eyfel minorasining nusxasini 20 yillik uchrashuvga yig'ilgan sinfdoshlar qurishdi. 45 nafar bitiruvchi umumiy 300 ming so'm to'plab qishloqqa foydali esdalik qoldirsak degan maqsadlarini amalga oshirishdi.
Irinjitga chiroy bergan minora zarur degan Zalqarbek O'skunbayevning tashabbusi sinfdoshlariga ma'qul kelib, har bir 20 ming so'mdan yig'ib berishgan. Shunday qilib, bolalikda orzu qilgan Eyfel minorasi qishloqqa qurildi. Parijde görüp, suqtanчумун, misалы, жаш кезимден ушундай Парижге барып, биз дагы ошонун айлана тегерегинде жүрсөк, сүрөткө түшүп дегендей ушундай мечта болгон, мындай. Minora yaqinda qurilib, hali ochilish marosimi bo'lmadi. Shunga qaramasdan, Eyfelga kelib suratga tushganlarning soni ko'paygan. Minora qishloqning qoq o'rtasiga, ya'ni 3 qishloqni biriktiruvchi joyga o'rnatilgan. Aholining so'zlariga ko'ra, bu yerga ayniqsa kechki vaqtlarda sayr qilib kelishadi. Chunki kechki vaqtda minora chiroqlar bilan yoritilib, kichik Parijga aylanadi. Бул демилге көтөрүп, ушу айылга бир жакшы объектлерди же болбосо какой-то бир инфраструктураны оңдоочу долбоорлорду ишке ашыруу боюнча биз жол көрсөтүп койдук деп ойлойм биздин кийинки муундарга. Такшалган математик окуучулар бар эле. Бүгүн биздин айылыбызга эң жакшы бир ушундай бир символикалык жакшы мындай эмне деп коебуз, мунара куруп берип отурушат. Bungacha 10-20 yillik uchrashuvga to'plangan sinfdoshlar maktabga kerakli jihozlarni olib bergan. Qishloqqa chiroy beradigan obyektlarni solish ijtimoiy jihatdan taraqqiy etishiga hissa qo'shganlar deyarli yo'q edi. Endi Shaki To'ymatov maktabining bitiruvchilari an'anani davom ettirgan holda keyingi 20 yillikni nishonlaydiganlarga estafetani o'tkazib berishdi. Сесендерден алган үлгү катары мына мечиттерге дарытканалар жок болуп атат. Ушу мечиттерге дарыткана кылып берсек деген идеяларыбыз бар. Көртөндүрүү жаатында скамейкаларды же болбосо мусорный урналарды жасатып берсек деген дагы ойлорубуз бар. Буга чейинки юбилейлер 20 жылдык 10 жылдык юбилейлер жөн эле оюн-зоок ушундай нерсени өткөрүп келсек, быйылкы булар жакшы традицияны башташты да. Бизге бир 300 миң сом тегерегинде архитектуралык элементти бизге айыл өкмөтүнүн салымына кошуп атышат. Minoraning qurilish materiallariga 300 ming so'm mablag' sarflangan. Qurilishni sinfdoshlar hashar yo'li bilan o'zlari bitirishgan. Bir oy davom etgan qurilish ishlarining hozirda faqat yorug'lik o'rnatish masalasi qolgan. Eslatib o'tsak, Eyfel minorasi Fransiyada bundan 189 yil avval qurilib, foydalanishga berilgan. Ismi abadiylashtirilgan muhandis, uning tuzuvchisi Alexander Gustav Eyfelning nomiga qo'yilgan. Minoraning balandligi 300 metrni tashkil qilib, bugungi kungacha Parijning ramzi bo'lib. O'lkada oilaviy shifokorlarning ishi ko'p, biroq maoshi oz. Shu sababli yosh kadrlarning soni keskin kamaygan. Har bir oilaviy shifokorning maoshini ko'tarib, xizmat ko'rsatishiga sharoit yaratish kerak. Shu va boshqa oilaviy shifokorlarning muammosi to'g'risida O'shda birinchi marta respublika miqyosida qurultoy o'tdi. Unga o'lka hududidan 500 dan ortiq shifokorlar ishtirok etishdi. 2 kun davom etadigan qurultoy to'g'risida muxbirimiz hikoya qiladi. Mamlakat hududida oilaviy shifokorlar markazlarida ishlagan xodimlarning 80% katta yoshdagilar. Yoshlarning ko'pchiligi mazkur tarmoqqa e'tibor qaratilmasligi va maosh ozligi sabab ishlashdan bosh tortishadi. Masalan, Norin shahridagi shifokorlar markazida 15 xodimning barchasi yoshi 50 dan yuqori. Бирок ошолор келгенге өздөрү мындай келгиси келбейт да, потому что биздин айлык маянабыз аябай аз. Ага канаттанбайт жаштар. А биз көнгөн мурунку поколениядагылар биз ошол акчага канаттанып иштеп келатабыз. Yosh mutaxassislar mazkur tarmoqdagi oddiy sharoitlar yo'qligi sabab ham ishlashni xohlashmaydi. Masalan, qishloq joylardagi markazlarda ko'pchiligi eskirib, u yerda ishlashga barcha yoshlar rozi bo'laverishmaydi. Ko'pchiligi barcha sharoitlari bor binolarda ishlashni xohlashadi. Masalan, O'shdagi Olmaliq qishlog'ida 200 dan ortiq aholiga xizmat ko'rsatgan markazda 60 yoshdagi shifokorlar 30 yildan beri ishlaydi. Эми ушундай шартыбыз ушундай болуп hech кыйын отурууга. Эми иштегенге эми кыдырып иштеп жүрөбүз эми. Oilaviy shifokorlarga yetarli e'tibor qaratilmasligini tegishli mutaxassislar ham tan olishadi. Masalan, O'sh shahri va obasida jami 1000 dan ortiq mutaxassis bo'lsa, ularning o'rtacha maoshi 5000 so'm bo'ladi. Qishloq joylardagi markazlarda shifokorlar 2000 so'mga yetmagan maosh olishadi. Rayonlarda vrachlar azayып да. Аларга шарт жаратып бериш керек. Аларга жанагындай социалдык льготтарды бериш керек да.
Ошондон кийин биз мына биздин калкыбыздын ден соолугун, камкордугун жогорулатабыз. Bu kabi muammolarni bartaraf qilish maqsadida O'shda respublika miqyosidagi oilaviy shifokorlarning ikkinchi qurultoyi o'tkazildi. Unga davlatning barcha hududlaridan tibbiyot tarmoqlarining mutaxassislari ishtirok etishdi. Ministerlik uyushtirgan qurultoyda muammolar aytilib, uni hal etish va oilaviy shifokorlar maqomini yuqorilatish bo'yicha masalalar aytildi. Бұл бағытта шұғыл іштеп, бір еле жөн еле сөйлеп қойып, қайра bir ықманы алмаштырамыз дей бермей, айрықша аймақтарда, жергілікті алыс райондорда, тоолорда жада қалса, біз жарандарыбызга сапаттуу кызматты алдын алып барып берүүгө умтулушубуз керек. Bu kabi yig'in bungacha 2005-yilda Bishkek shahrida o'tkazilib, unda yosh mutaxassislarni qishloq joylarda ishlashga targ'ib qilish va maoshni yuqorilatish masalalari aytilgan edi. 2 yil vaqt o'tgan bo'lsa ham aytilganlar bajarilmagan. O'shda 2 kunga belgilangan qurultoy asosida qabul qilingan rezolyutsiya hukumatga yetkazilib, xalqaro tashkilotlardan ham mablag' ajratilishi harakatlari ko'riladi. Majina Ulug'bek qizi Begmay Asanvargan Qalbek uli Intimaq. 18 may Xalqaro muzey kuni. Bu sana munosabati bilan o'lkadagi barcha muzeylar madaniy tadbirlarni o'tkazishadi. Bishkekda 1-marta muzeydagi tun nomli aksiyasi uyushtiriladi. O'shda esa Sulaymontov arxeologik muzeyi bu tarmoqni rivojlantirish bo'yicha o'qutuv o'tkazadi. Oldinda mana shu xabarlar bilan batafsil tanishasiz. Muzeylarni qanday uyushtirish bo'yicha O'shdagi Sulaymontog' muzey kompleksida seminar o'tkazildi. Unda 7 rayon va 1 shahardan kelgan 50 maktab muzey rahbarlari ishtirok etishdi. Ishtirokchilarga muzeylar haqida prezentatsiya o'tildi. Shuningdek, muzeylarni uyushtirish, saqlash va to'plangan tarixiy meroslarni yoyiltish kerakligi bo'yicha ma'lumotlar aytildi. Shu bilan birga ota meros, ot jabduq deb nomlangan ko'rgazma ochilishi o'tdi. Keyin esa tashrif buyurganlar bilan Sulaymontog'ga ekskursiya uyushtirildi. O'sh shahridagi gazdan qarzi borlarga reyd o'tkazildi. Bir necha marotaba ogohlantirilgan bo'lsa ham qarzini to'lamayotgan Asqar Shakirov ko'chasidagi Qut oshxonasining qarzi 8522 so'mni tashkil qiladi. Shu sabab ularning gazdan uzib qo'yishga harakat qilganlarning ishi natija bermadi. Sabab oshxona egalari o'z qarshiliklarini ko'rsatishdi. Yanvar oyidan beri to'lanmagan qarzini reyddan keyin to'lashni aytishdi. Do'ronbek Sadirbayev nomidagi ko'chada esa 92 uy yashovchilarining gazga bo'lgan qarzi 8285 so'mni tashkil qilib, tegishli xizmat xodimlari gaz quvurlarini kesib tashlashdi. Eslatib o'tsak, O'sh shahrida gazdan qarzi borlar 5000 dan ko'p. Эгер бизге жакын арада жана сниптерди өзгөртүп, ушундай объектилерди коммерческий объект катары которгонго уруксат берсе, биз анын баарын ишке ашырабыз. Ошондой болгон күндө дагы биз жеңилдик берип атсак, уруксат берип атсак дагы өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына акыркы төлөмө, газ үчүн төлөмө январ айында болуп тур. Бүгүнкү күндө жакын 9000 сом карызы бар. 2 yilda ona va bola o'limi ozaydi. Bu borada Sog'liqni saqlash ministrligidan kelgan mutaxassislarning O'sh shahrida o'tgan yig'inida ma'lum bo'ldi. Bunga xavfsiz onalik va xavfsiz bola deb nomlangan tadbir respublika hududlarida o'tkazilib, bo'lajak onalarga ma'lumot tez yetishi ijobiy ta'sir ko'rsatgan. Unda homildorligi vaqtida ona o'zini qarashi, g'amxo'rlik ko'rsatilishi bo'yicha ma'lumotlar berilgan. Mazkur ma'lumotlarni yanada keng yetkazib, o'limga sabab bo'lgan vaziyatlarni oldini olish harakatlari poytaxtdan kelgan shifokorlar yig'inida ham muhokama qilindi. Ошол нерсени жыл сайын өткөзөбүз, жыл сайын өзүбүздүн кандайдыр бир эффективдүүлүгүбүздү өзгөртүп, дагы коомго ошо калктын арасына дагы да жеткиликтүү кылып өзгөртүп, улам сайын ошолорду жайылтып атабыз. O'sh shahrida qahramon onalar ishtirokida onalar kuni nishonlandi. Bayramga 700 ga yaqin onalar chaqirilgan. Tadbir davomida O'shni tashkil bo'lishida hissa qo'shgan onalar to'g'risida videorolik namoyish qilindi. Bundan tashqari onalar ulug'ligini ta'riflagan spektakl qo'yilib, Bishkekdan Qaramolda O'rozov xalqaro orkestri, xalq artistlari Sanomat Sadiqova, Sultan Karimov, Qirg'izbay Osmonov, Qutman Jo'ldoshev, Chirmash To'rabekovlar kelganlarga jonli ijroda qo'shiqlar kuylashdi. Bayram yakunida onalar shahar meriyasi tomonidan tayyorlangan sovg'alar bilan taqdirlanishdi. Dasturimizni xalqaro xabarlar bilan davom ettiramiz. Peruda bo'lib o'tgan suv toshqinidan keyin o'lka hududida dengue virusi tarqalmoqda. Hozirgi kunda Piura shahrida kasallik yuqtirgan 3000 dan ortiq kishi ro'yxatga olinib, 20 ga yaqini vafot etgan. Sog'liqni saqlash ministrligi o'lka hududida virus tarqatgan hasharotlarga qarshi doralash ishlarini olib borishmoqda. Shu bilan birga yashovchilarni sanitar gigiyenasini saqlashga chaqirishdi.
Peruda dengi virusi tarqalmoqda. Xalqaro sog'liqni saqlash ministrligi xabariga ko'ra, Peru shahrida kasallikdan halok bo'lganlarning soni 19 ga yetdi. Virusni yuqtirgan shubhali bemorlar o'lka hududida jami 15 mingni tashkil etib, shahar kasalxonasiga yotqizildi. Hozirda ularning 3150 nafari dengi bezgagi tashxisi bilan shifokorlar nazoratida. Peru shahrida yil sayin 300 ga yaqin kishida virus asoratlari paydo bo'lgan. Ayni damda shahardagi imoratlarda chivin pashshalariga qarshi kurash ishlari olib borilmoqda. Sog'liqni saqlash ministrligi yashovchilarni ogohlikka chaqiryapti. Бұл орынның жайылусын көзөмөлгө алууда тургундардын жардамы керек. Вирус тараткан чымын тиркеулерге каршы дарылоолорду бат-баттан жүргүзүп туруу өтө зарыл. Dengi bezgaki virusi o'lka hududida yuz bergan suv toshqinidan keyin paydo bo'ldi. Kuchli kelgan suv toshqini bir necha aholi joylarini vayron qilgan. Ushbu fojia esa kasallikning tarqalishiga katta imkoniyat yaratdi. Venesuelada prezidentga norozilik bildirib minglagan yashovchilar sham yoqib ko'chaga chiqishdi. Shu bilan birga ular bu vaqtgacha bo'lgan tartibsizliklarda halok bo'lganlarni xotirlashdi. Norozi bo'lgan el davlat rahbarining iqtisodiy inqirozni bartaraf qila olmay, natijada tinch aholi qiyin vaziyatga tushib qiynalishganini aytishdi. Venesuelada minglagan yashovchilar sham yoqib 18 mayga qaragan kechasi ko'chalarga chiqishdi. Ular bu qadamlari bilan o'lka boshlig'i Nicolas Maduroga noroziliklarni bildirishmoqchi. Bunga qadar norozilik aksiyalarida politsiya bilan bo'lgan to'qnashuvlar oqibatida halok bo'lganlarni ham yod olishdi. Ikki tomonlama to'qnashuvlar natijasida vafot etganlarning soni 40 ga yetgan. Eslatib o'tsak, hukumatga qarshi norozilik aksiyasi bir oydan beri davom etmoqda. Norozilik aksiyasiga chiqqanlarga qaratib politsiya xodimlari o't ochgan holatlar ham bo'ldi. Venesuela xalqi prezidentni o'lkani iqtisodiy tanqislikka olib chiqqanlikda ayblashmoqda. Ammo o'lka rahbari Maduro ushbu ishlarning barchasiga AQSh boshligidagi chaqimchi kuchlar sabab bo'layotganligini bildirdi. Aytishicha, mana shu chiqishlar davlat inqilobi uchun tashkil etilayotgan harakatlardir. Bunga qadar tibbiyot xodimlari ham dori-darmonlarning yetishmovchiligidan norozi bo'lishgan. Ular prezidentni iqtisodiy tanqislikning oldini olmay, tibbiyot tarmog'iga e'tibor bermaganlikni aytib chiqishgan. Washingtondagi Turkiya elchiligi oldida bo'lgan kelishmovchilikda 2 kishi qo'lga olinib, 9 jarohatlangan. Elchilik oldida mitingga chiqqan turk va arman namoyishchilari ularga 16 mayda Turkiyaning prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'anning tarafdorlari va davlat rahbarining shaxsiy soqchilari hujum qilganini aytilmoqda. Kostyumli bir necha kishi namoyishchilarni kaltaklab tepkilashgan. Turkiya delegatsiyasi ular aksiyaga chiqqanlarga qarshi javob qaytarishganini bildirdi. To'qnashuvga tartib soqchilari aralashishga majbur bo'lishdi. Washington politsiyasining matbuot kotibi Dustin Sternberg mushtlashganlarning biri politsiyaga hujum qilish bo'yicha ayblanganini ma'lum qildi. Voqea Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'an Oq uyda AQSh lideri Donald Tramp bilan uchrashib, Suriyadagi kurd qo'zg'olonchilarini qurollantirish bo'yicha Washingtonning qarorini tanqid qilganidan keyin yuzaga kelgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat. Tuningiz osuda o'tsin. Xayr-omon bo'ling.